Serial Rangsiz gullarning 70 qismi 2025 yil noyabr kuni soat 21:45 da Sevimli TV kanalida namoyish etiladi. Sana esda qolarlik, chunki har yangi bo'lim yurakni larzaga soladi, ammo shu bilan birga umid ham beradi. Rangsiz gullar bu oddiy hikoya emas, bu iztirob, sabr va rangini yo'qotgan, ammo ma'nosini saqlab qolgan sevgi haqida doston. Har bir epizod tomoshabinni o'ylantiradi. Nega ba'zi insonlar yomg'irda ham porlaydi, boshqalari esa sonadi. Yangi qismda o'tmish soyasi yana paydo bo'ladi. His-tuyg'ular o'rtasida kechayotgan kurash yanada keskinlashadi. Qahramonlar sadoqat va gurur, og'riq va umid o'rtasida titrab turgan nozik gul yaproqlariga o'xshaydi. Aktyorlarning o'yini alohida e'tiborga loyiq, har bir sahna yurakdan o'tadi. Musiqa, sozlar, atmosfera, barchasi shu qadar uygunki, tomoshabin voqealarga o'zi guvoh bo'layotgandek his qiladi. Bu serial yana bir bor isbotlaydi, eng rangsiz gullar ham sevgi bilan sug'orilsa, yana ochiladi. Rangsiz gullar bu yillarning eng samimiy va ta'sirli dramalardan biri.